Karim, biz bilan bir yildan beri gaplashamiz. Menga o'g'limni turib qadar tayin bermagansiz. Odamlar o'zi iPhone ishlatyapti. Telefonim ahvolini qarang. Bu telefon yaxshi telefon-ku, nimasi yomon bu telefon? Yo, menga iPhone berasiz yo oramizda. Siz nima chaqirdingiz? O'rtoq, menga Mino pul kerak. Siz esa kerak qoldi. Mani pullarim, telefonim nerda? Kartada tashlab yuboraman, senga bo'laradimi? Bo'ladi. Ya, bo'ldi bu. Hozir to'xtab turing, qo'ymay tur. Do'stim, yaxshimi? Nega fizisan? Fizisan? Aman bergan pulga telefon olingmi? Yo, sen o'rta to'ylamagimda, nima qilding? Ketsin. Yo'q-chi. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Senga iPhone kerakmi? Ha? Rahmat, qatta keting endi. Sen endi baxtlimisan? Albatta. Baxtli bo'lmoq. Zimsiz, men bu maskani taqib olmayman, siz kasal bo'lib qolasiz. Menga chaki. Siz aka tezroq o'lsangiz, qiz menga qoladi. Yaxshi qilasiz, zimsiz. Yaxshi, rahmat. Menga yordam kerak. Qanaqa? Menga 50 ming pul berib turing. Do'stlaringiz-chi? Ular jimot ular. Manda hozir 30 ming pul bor ekan, xolos. Siz nima deyapsiz? Yaxshi, siz qalay zimsiz? Yaxshi. Mana sizga bitta gapim bor. Xo'p, o'ke. Qanday shunchalik chiroyli bo'lish mumkin? Bilmayman. Qanday, menga aytingchi, buni sababi nima, menga aytingchi? Sababi? Ko'p sababi. Uni qizni qarang, uni qizni ko'ryapsizmi, o'sha qizni aytib turing. To'xtang, o'zingiz to'xtab turing, to'xtang. O'zingiz bosib oling, birinchi to'xtang. Miya ishlaydi. Mana sizga yangi iPhone. iPhone pulini sizga beraman. Azamat. Yo'q, yo'q, ochib ko'raveraman. Mana nima? Bo'pti, xo'p, sog' bo'ling. Yaxshi qiz qalasiz? Sog' bo'ling. Zimsiz nima? Soatingiz qancha? Nima deysiz? Soatingiz qancha? Soatingiz qancha turadi demoqchi edim. Baqalim. Yaxshi qiz qalasiz? Yaxshi, rahmat. Soatingiz qancha? Nima deyapsan? O'ylab gapiryapsanmi? Endi nima? Mana uni qo'lingizdagi soatni so'rayapman, qanchaga oldingiz?